Nimani kuchidimi, yo'g'acha? Dada, uylantirasizmi, yo'qmi? Normal qiz topsang, uylantiraman-da. Uylantirmasangiz, man nimam kesaman, o'g'lingizdan ayrilasiz keyin. Nimani kesasan? Chakalak tomirimni kesam. Bacham, sen o'zingni bosib ol. Och qolgan kuchukka o'xshab unaqa yopishma. Tushundingmi? Qaytib ko'rmagin. Uylanib o'zini ham vaqti bor. O'zi ham sengina aravachani olib kelib kirpich toshimiz. Hamsoya. Ha? Keling, yaxshimisiz, tinchmisiz? Qo'rman, keling. U nimalar shishibdimi? Tushunmadim. Nima tushibdi? Nima boku, nima boku? Nimaga olaman do'st? Hozir chopaman. Nimalar yuriysan? Nimami? Tilingga. Nima shan ekan? Ana uxlaganda shishadi-ku. Ko'z, ko'z. Ha, ko'z desang bo'lmaymi? Tuzuk aytsang bo'ladi kishini. Nimaga kelanting? G'altaga kelantik, kirpich toshi o'tirgandik. Qanchada ketirasan? Bir soatda olib kelamiz. Hayda. Bu yoz kirpich toshimiz bor. Bormi? Manga qarag'an, buqang sotilolmish deb eshitdim. Ha, sotilyapti. Buqang manga sot. Qancha berasan? 3 million beraman. 3 million buqam nimasini beraman? Nimasi? Tapisini. Ha, shuni, ha, shuni. Hay, odamlardan eshitdim, sotilyapti arzon deb aytdilar. Qaysi odam aytdi arzon deb? Ana xususidan eshitdim. Hussi? Hussi ham nimam yebdi, sen ham nimam yebsan, haymi? Buqa sotilmaydi, yur ketdik.